o'n to'rtinchi dars o'ziga xos uchta yurish rakirovka rakirovka shaxmatdagi boshqa yurishlardan farqli yurish bo'lib bu birdaniga ikki sipoh ya'ni shoh va ruhlarning o'rin almashtirilishiga aytiladi berilgan vaziyatda shoh va ruhlar dastlabki holatda turibdi rakirovka ikki bosqichdan iborat birinchi bosqichda shohni kerakli katakka ke qo'yilsa ikkinchi bosqichda ruh kerakli katakka o'tishi zarur yodda tuting rakirovka qilganda qoida bo'yicha birinchi bo'lib aynan shoxni yurishdan boshlanishi shart rakirovka ikki turdagi ko'rinishga ega katta yoki kichik shoh qanotiga qilingani kichik rakirovka farzin qanotiga qilingani esa katta rakirovka deyiladi keltirilgan vaziyatda kichik rakirovka qilish ko'rsatilgan bu yerda esa farzin qanotiga qilingan ya'ni katta rakirovka keltirilgan yodda tuting katta yoki kichik rakirovka amalga oshirilayotgan paytda shoh har ikkalasida ham ikki xonaga suriladi faqatgina katta rakirovkada ruh kichik rakirovkaga qaraganda ko'proq masofa bosib o'tadi qaysi vaziyatlarda rakirovka qilish mumkin emas keling rakirovka qilish mumkin bo'lmagan vaziyatlar bilan tanishib chiqsak birinchi qoida agar shoh o'rnidan qo'zg'atilgan bo'lsa o'yin oxiriga qadar rakirovka qilish imkoniyatidan mahrum bo'ladi quyidagi vaziyatda shoh o'zining dastlabki joylashgan xonasidan boshqa xonaga yurgan shuning uchun oq shoxni o'yin so'ngiga qadar rakirovka qilish mumkin emas ikkinchi qoida rakirovka qilinmoqchi bo'lgan tarafdagi ruh agar joyidan siljitilgan bo'lsa u holda siljitilgan ruh tomonga o'yin oxirigacha rakirovka qilish mumkin emas yodda tuting shoh yoki ruh o'yin mobaynida dastlabki joylashgan katagidan boshqa bir xonaga o'tib so'ngra dastlabki holatga yana qaytib qo'yilsa bu yana rakirovka qilish imkoniyatini bermaydi va ular o'yin oxiriga qadar rakirovka qilish imkoniyatini yo'qotishadi uchinchi qoida agar shoh va ruh orasida sipohlar bo'lsa u holda rakirovka qilish mumkin emas bu vaziyatda shoh va ruhning orasida fil joylashgan rakirovka qilmoqchi bo'lsak birinchi filni chiqarib olib raqib javob yurishidan so'ng kichik rakirovkani amalga oshirish mumkin to'rtinchi qoida agar shohga raqib tomonidan kisht berilgan bo'lsa kishtdan qochish maqsadida to'g'ridan to'g'ri rakirovka qilish mumkin emas avval raqib kishti bartaraf etilib so'ngra rakirovka qilish mumkin berilgan vaziyatda oq ok fil shox berib turibdi shu sababli qora shoxni rakirovka qilib bo'lmaydi beshinchi qoida rakirovka qilib bo'lingandan so'ng agar shox raqib toshi hujum qilib turgan katakka tushib qolayotgan bo'lsa u holda rakirovka qilish mumkin emas bu qoidani yanada yaxshiroq tushunish uchun yuqorida keltirilgan vaziyatni tahlil qilsak bu yerda qoralarda shox qanotiga rakirovka qilish imkoniyati yo'q chunki rakirovka qilib bo'linganidan so'ng shox oq ok ot hujum qilib turgan xonaga tushib qolyapti lekin qoralar hech qanday qarshiliksiz farzind qanotiga rakirovka qilishi mumkin oltinchi qoida agar rakirovka amalga oshirilayotgan paytda shox raqib toshi hujum qilib turgan katakni bosib o'tadigan bo'lsa bu holda rakirovka qilish mumkin emas berilgan vaziyatga e'tibor qarating qorafil shox rakirovka bo'lishi mumkin bo'lgan tarafdagi d bir xonasini o'z nazorati ostiga olganligi sabab oqlarda rakirovka qilish imkoniyati mavjud emas topshiriq oqlar rakirovka qila oladimi yurish oqlardan shoxni har ikkala tarafga rakirovka qilsa bo'ladimi